Assalomu alaykum taqdimot muxlislari. Sizlar bilan biz Sovet hukumatining O'zbekistonda amalga oshirgan milliy kamsitish va qatag'onlik siyosati mavzusidagi taqdimotini boshlaymiz. Birinchi bobimiz Janubiy Sharqiy Buxoroda Sovet hokimiyatining o'rnatilishi va unga qarshi kurashning boshlanishi. Sovet hokimiyati qarshi milliy ozodlik harakati va uning natijalari. Ikkinchi bobimiz, uchinchi bobimiz esa Surxondaryo okrugida milliy ozodlik harakatining so'nggi bosqichlari deb nomlanadi. Mavzuimizning dolzarbligi quyidagilardan iborat. Jahon miqyosida yuz berayotgan globallashuv sharoitida turli mintaqalarda kechayotgan ijtimoiy siyosiy inqirozlar, muayyan guruhlarning to'qnashuvlari va ularning vujudga kelish sabablarini o'rganish dolzarb masalalardan biriga aylanmoqda. Yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar tufayli tarixchi olimlarimiz tomonidan o'lkada Sovet hokimiyatining o'rnatilishi bilan bog'liq tarixiy jarayonlar xolisona o'rganishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tadqiqotning ilmiy yangiligi nimalardan iborat? Tadqiqotning ilmiy yangiligi Janubiy Sharqiy Buxoroda Sovet hokimiyatining o'rnatilishi va Qizil armiya bosqiniga qarshi olib borilgan milliy ozodlik harakati namoyandalarining harakatini emas, balki asrlar davomida shakllanib kelayotgan qadriyatlar, qadimiy madaniyat, urf-odat va davlatchilik an'analarini saqlab qolishga qaratilgan ozodlik harakati bo'lganligi dalillangan. Bundan tashqari, vohada milliy ozodlik harakatining boshlanishiga katta hissa qo'shgan va jangovar harakatlarda to'g'ridan to'g'ri qatnashgan Abdulmo'min Bek, Qulmo'min o'g'li, Miyon Sayfulloh O'roqxon, Olimbek, Xo'jam Shukur To'xsobo, Mulla Hazratqul, Mulla Bolta, Said Tojiddinxon Jo'ra oqsoqollarning ismlari aniqlangan. Ozodlik harakatining tinch aholi tomonidan qo'llab-quvvatlanish sabablari yoki unga qarshi chiqish sabablari milliy kuchlarga Ibrohim Bek, Anvar Poshsho, Salim Poshsho, Xurrombek singari qo'mondonlarning boshchilik qilishi va ularning insonparvarlik, sulh tuzish sohasidagi olib borgan harakatlari Sovet hukumati tomonidan rad etilganligi dalillanib o'tilgan. Sovet hokimiyatining milliy ozodlik harakatini to'xtatish uchun o'tkazgan tadbirlari, yer suv islohotlari, yoppasiga jamoalashtirish, mol-mulkning tortib olinishi va istiqlolchilarga qarshi qo'llangan yalpi qatag'on siyosati vohadagi ijtimoiy siyosiy vaziyatning yanada og'irlash sabablari bo'lganligini aniqlanganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, birinchi bobimiz Janubiy Sharqiy Buxoroda Sovet hokimiyatining o'rnatilishi va unga qarshi kurash deb nomlanadi. Bilamizki, Sovet hokimiyati o'rnatilgunga qadar Surxon vohasi Buxoro amirligi tarkibidagi hudud hisoblangan. Xo'p, Sovet hukumati o'rnatilgunga qadar, ya'ni Buxoroning janubiy sharqiy qismidagi aholi qanday yo'sinda va qanday tartibda va qanday siyosat, qanday boshqaruv sistemasida yashaganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Birinchidan, Buxoro amirligi Sovet rejimi o'rnatilgunga qadar o'rta asrchilik an'analariga tayangan holda boshqarilgan davlat bo'lib, dunyoning ilg'or davlatlariga qaraganda ancha qoloq edi. Bu davlat 1868-yildan boshlab Rossiya imperiyasining vassaliga aylangan va siyosiy jihatdan unga qaramaydi. Buxoro amirligining o'zbeklarning mang'it qabilasidan bo'lgan hukmdorlari bevosita boshqarardi. Buxoroning siyosiy va ma'muriy boshqaruvi Xushbegi tomonidan amalga oshirilgan. Davlatning moliyaviy ishlari bilan Devonbegi shug'ullangan. Diniy masalalar va sud ishlari bo'yicha Qoziyul Quzzot bosh qozining ishiga kirganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Sovet hokimiyati Surxon vohasi o'rnatilgunga qadar amirlik tarkibida bo'lgan Termiz yoki Surxon vohasi o'rta asrchilik an'analarida, ya'ni davlat boshqaruvi, siyosat o'rta asrchilik an'analarida qolib ketgan edi. Shuning sababli ham Sovet hukumati dastlab Surxon vohasida o'z hukumatini o'rnatilishga qaror qabul qiladi. Amirlik yillari bekliklarga bo'lingan edi bevosita. Bekliklar sonining tez-tez o'zgarib turishi tabiiy hol edi. Jumladan 1909-yilda 25 ta, 1911-yilda 28 ta, 1912-yilga kelib 26 ta, 1920-yilda esa 28 ta beklik qayd etib o'tilgan. Agar 1916-yilda bugungi Surxondaryo viloyati o'rnida Boysun, Sherobod, Denov, Sarijoy bekliklari mavjud bo'lgan bo'lsa, Amir Olimxon davriga kelib esa Buxoro bekliklari ro'yxatidan Sarijoy bekligi nomi tilga olinmagan. Bekliklarni boshqarish bek unvoniga ega bo'lgan amaldor tomonidan bevosita boshqarilgan. Ular g'arbiy Buxoroda hokim, sharqiy Buxoroda esa mir yoki sho deb atalgan. Bekliklar bu lavozimlarga amir tomonidan tayinlangan yoki ishdan olib tashlangan. Bekliklarning hokimiyat va kuchi bekliklarning Buxorodan qay darajada uzoqligi bilan belgilanar edi. Aynan o'sha bekliklarni bevosita markazdan, ya'ni Buxoro
amiri tomonidan tayinlangan va ularning ishdan ozod etilishi ham faqatgina amir tomonidan nazoratga olingan. Xo'p, qayd etish joizki, 1888-yilda Buxoro amirligi bilan tuzilgan bitimga ko'ra, Rossiya ichki gubernatorlardan ko'chib keluvchi rus aholiga yangi Buxoro, Chorjoy, Karkida 1892-yilda esa Pattakesarda ham o'rnashib, ko'chmas mulk sotib olishga ruxsat etilganligini ko'rishimiz mumkin. Bevosita biz shundan ko'rishimiz mumkinki, Surxon vohasida, ya'ni Buxoro amirligi va Rossiya o'rtasidagi bitim 1888-yilda tuzilgan bitimga ko'ra, ruslarning aynan Surxon vohasiga ko'chib kelish jarayonlari boshlanganligini ko'rishimiz mumkin. 1893-yilning 15-yanvarida Buxoro amiri tomonidan Pattakesar qishlog'i hududi Rossiya imperiyasiga harbiy istihkom qurish uchun berib yuboriladi. Bu narsa aynan Buxoro amiri tomonidan rus hukumatiga berilgan katta bir imkoniyat edi. Shundan keyin bu yerda 7 ta chegara harbiy okrugining harbiy qismlari olib kelish boshlandi. Harbiy okrug qarorgohi Ashxobod shahrida edi. Pattakesar qishlog'i negizida Termiz harbiy istihkomi vujudga keltiriladi. Mana bu narsaga biz alohida e'tibor qaratishimiz kerakki, dastlab Surxon vohasida Sovet hukumatining o'rnatilishi Termiz shahridagi aynan o'sha harbiy istihkomlarning qurilishi bilan bevosita boshlanganligini ko'rishimiz mumkin. 1894-yilning 12-dekabrda Termizga 31-chi Amudariya chegara brigadasi kelib joylashadi. U hududda eng yirik harbiy qism hisoblangan. Bundan tashqari Termizda 54 qazaq drujinasi, Toshkent drujinasi, 9-9 Turkiston polki, zaxiradagi 6-chi Sibir o'qchi polki, qala artilleriyasi rotasi ham joylashganligini ko'rishimiz mumkin. Pattakesar qishlog'i 31-chi Amudariya chegarasi brigadasi qarorgohi qilib belgilanadi. 1900-yilda bu yerda 2-chi Orenburg polki va Turkiston batalyoni ham kelib o'rnatiladi. Chor hukumatı Termizda vujudga kelayotgan yangi harbiy manzilgohlarni strategik ahamiyatini to'g'ri tushunib, bu yerda qo'rg'on qurishga kirishadi. Natijada Termiz o'zida 2 ta qo'rg'onni bunyod etiladi. Birinchisi 1894-1900-yillarda rus aholisi yashaydigan punktni qo'riqlash maqsadida qurilgan qo'rg'on bo'lsa, ikkinchisi esa unda shimolda qurilgan harbiy qo'rg'on hisoblanar edi. Aynan ushbu qo'rg'onlarning qurishdan maqsad rus hukumatı ko'chilib kelgan ruslarni himoyalash maqsadida deb dastlab 1894 va 1900-yillarda dastlabki o'zlarining harbiy punktlarini, harbiy istihkomlarini o'rnatadi va shuning natijasida asta-sekinlik bilan Sovet hukumatining Surxon vohasida o'z ta'sir doirasini kengaytirishga asosiy sabablardan biri bo'lib xizmat qiladi. Asl maqsad ya'ni o'sha ko'chilib kelgan rus aholini himoya qilishga qaratilgan bo'lsa, lekin uning negizida boshqa bir sabab ham yotar edi. Xo'p, mahalliy yoshlarni kommunistik ruhda tarbiyalash va ularni sovetlar tomoniga og'dirish maqsadida 1919-yilning martida Termizda yoshlar qo'mitasi tuziladi. Aynan ushbu qo'mitaning asosiy maqsadi ruslar tomoni ko'chib kelgan rus aholisi va mahalliy aholi o'rtasidagi siyosatni ruslashtirish siyosatiga qaratilgan eng asosiy vazifani olar edi. Aynan bu qo'mitaning maqsadi ham aholini ruslashtirishga qaratilgan asosiy siyosatlardan biri bo'lib xizmat qilgan. Xo'p, Qizil armiya bosqini va unga qarshi kurashning boshlanishi qanday bo'ldi? 1918-19-yillarda noqulay tashqi muhit, Rossiya bilan savdo aloqalarining uzilib qolganligi, tez-tez bo'lib turadigan to'qnashuvlar, Buxoro amirligidagi ijtimoiy iqtisodiy vaziyatning o'zgarishi, aynan bu narsa Buxorodagi ijtimoiy siyosiy vaziyatni o'zgartirib qo'ydi. Jadidlarga qarshi ommaviy qirg'in, soliqlar miqdorining oshirilishi, amaldorlarning oddiy xalqning noroziligi kuchayib ketdi. Mamlakatda keskin siyosiy vaziyat yuzaga kelganligini ko'rishimiz mumkin. Bir tomondan tashqi xavf, ikkinchi tomondan ichki keskinlik amirni o'z qurollari kuchlarini takomillashtirishga majbur qilib qo'yadi. Shu maqsadda mamlakat bo'ylab safarbarlik e'lon qilinadi va 20-45 yoshga oralig'ida yigitlar qo'shinga chaqiriladi. Aynan o'sha 20-45 yoshli bolalarning chaqirilishiga asosiy sabab 1918-1919-yillardagi o'sha siyosiy vaziyat o'zgarishlar aynan mana shu amirning ya'ni yollanma qo'shinlarini va o'z armiyasini safarbarlik yoki uni isloq qilishga qaratilgan siyosatni olib borishga majbur qilib qo'yadi. Aynan qo'shin 7 qismga bo'lingan. Bular topchilar, otliq kazaklar, shevskiy, terskiy, arabcha, turkman askarlari va sarbozlardan iborat edi. Kazak, shevskiy va terskiy guruhlari rus qo'shinlari namunasida tuzilganligini ko'rishimiz mumkin. Otliq qazaqlari
Kazanskiy nomi bilan atashgan. Shevskiy va Cherskiy guruhlarida askarlar soni 10 ming kishidan iborat bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Turkman otryadlari Kogon kazarmasidan turib Rossiyaning temir yo'llarini qo'riqlash vazifasini olgan. Sarbozlarning soni 20 ming kishi bo'lib, ularning vazifasi shahar va bekliklarni qo'riqlashdan iborat bo'lgan. Aynan Sovet hukumatiga qarshi harakatda bu Surxon vohasini yetib chiqqan milliy ozodlik harakatlari, ya'ni qo'rboshlar haqida alohida to'xtalib o'tishimiz zarur. Aynan Sovet hukumatı qizil askarlarga qarshi kurashda biz aynan Sherobod bekligi, Boysun, Deynov bekliklarida yetib chiqqan qo'rboshlar haqida ham gapirib o'tishimiz mumkin. Avvalambor biz Davlatmanbek, Xurrambek, Salom Kalta, Hayitkal nomlari bilan mashhur bo'lgan, laqablari bilan mashhur bo'lgan aynan qo'rboshlar bevosita Sovet hukumatiga qarshi mardonavor kurashlar olib borgan. Bekliklarda askariy bo'linmalar tuzlar ekan, ularning amirning eng ishonch kishilari bosh qilib qo'yilgan edi. Jumladan Sherobod bekligiga Mirza Abdulmo'minbek boshchiligidagi amirning sara qismlari, merganlar va gazarlar. Gazarlar tutqich bermas, g'oyat chaqqon, ildam harakatlanadigan, noyob, aqliy va jismoniy qobiliyatga ega bo'lgan, o'ta maxfiy topshiriqlarni bajaradigan kishilar hisoblangan. Aynan gazarlar tarkibiga mana shunday insonlar qabul qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Qo'shin o'rtasida tartib intizom saqlab turish, tinch aholini askarlar tomonidan talon-taroj qilinishiga yo'l qo'ymaslik uchun amir tomonidan mashhur din arboblari yuboriladi. Bevosita biz o'sha mahalliy aholidan bo'lgan Boysunlik Said Tojiddinxon va Sherobodlik Miyon Sofiya xonlarni O'roqxon unvoni beriladi. Aynan bu insonlarning asosiy vazifasi esa o'sha amir qo'shinidagi tinchlikni va oddiy xalqqa bo'lgan tajovuzlarni himoya qilish va ularga to'g'ri maslahatlar berish uchun tayinlangan O'roqxon unvonlari berilib, aynan bu amirning qo'shinida tartib saqlovchi kishilar hisoblangan. O'sha davrda bu harbiy prokuror lavozimi va polkovnik unvoniga teng bo'lgan lavozim hisoblangan, ya'ni O'roqxon unvoni. Bundan tashqari, Buxoroni qo'riqlash uchun bekliklardan askarlar yuborilgan. Masalan, Dinov bekligidan Toshboy To'xsabo, Ortiq Niyozov, Mulla Mengziya, Norqobil Miroxor, Rahmonqul Miroxor, Jumayev singari sarkardalar o'z yigitlari bilan amir xizmatiga jo'natilgan. Xuddi shu bekliklarda Xo'jamulki qishlog'idan Buxoro amir askarlariga tilmoch qilib yuborilgan Eshniyoz Muhiddinov yaxshi xizmatlari uchun miltiq va oltin kamar bilan siylanadi. Urushni oldini olish uchun Amir Olimxon 1920-yil 8-iyunda Moskvaga general Mahdixon, Hoji Jo'rabek To'xsabo, G'aybulloh Xo'ja, Hoji Mirzo, Mirzo Navruzbekdan iborat 5 kishilik delegatsiya yuboriladi. Aynan ushbu delegatsiyani yuborishdan asosiy maqsad, ya'ni Sovet hukumatining Buxoro hududlariga kirib kelishi va bo'layotgan urushlarni to'xtatish uchun aynan bularni delegatsiya qilib yuboriladi. Ular RSFSR tashqi ishlar xalq komissari Cherchirin bilan muzokaralar o'tkazadi. Ya'ni muzokara natijasiga ko'ra tinch sotuv yashash, savdo-sotiqni rivojlantirish, bir-birining ichki ishlariga aralashmaslik kabi masalalar bo'yicha bitimlarga erishiladi. Ammo Amir Olimxonning urushini istamasa ham Frunze go'yoki amir qo'shinlari Buxorodagi sovet qismlari va rus posyolkalariga bosqin qilmoqchi degan bahona bilan hujum qilishga ruxsat olishga intilgan. Aynan 1920-yilda Sovet hukumati va Buxoro amiri tomonidan o'sha yuborilgan delegatsiya o'rtasida tuzilgan bitimni Frunze o'z g'oyalari bilan buzishga harakat qilganligini ko'rishimiz mumkin. Siyosiy byurosi tomonidan tayyorlanib Toshkentga yuborilgan direktivada amirlik va unga chegaradosh rayonlarda yashovchi ruslarni va rus tashkilotlarini himoya olish, ammo Buxoro yerlariga va amir qo'shinlariga hujum qilmaslik buyurilganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, Sovet hokimiyatiga qarshi harakatlari va uning natijalari qanday bo'ldi? 1921-26-yillarda Surxondaryoda milliy ozodlik harakatlarining borishi, milliy ozodlik harakati yetakchilarining faoliyati va harakatlari mag'lubiyatga uchrash sabablari bayon etilgan edi. Unda, xo'p, Sovet hukumat joylarida o'zlarining jazo organlarini ham tuzib oladi. Barcha viloyatlarda favqulodda komissarlar, maxsus bo'linmalar, GPUlar tashkil etiladi. Har bir viloyatda va tumanda inqilobiy qo'mitalar tuziladi. 1921-yil yanvarda Boysun revkom rais lavozimiga Karkilik Ibodulla Halimov tayinlandi. Xo'p, o'sha paytda Boysun favqulodda komissiyasiga Hasanov,
maxsus bo'limga Geyzerov, GPUga Oltiboy Abdullayev boshchilik qilganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, viloyat va tuman rekomlari Qizil armiya qismlarini oziq-ovqat, yem-xashak bilan ta'minlash, undan tashqari tartibni saqlash, targ'ibot-tashkilot ishlari bilan shug'ullandilar. Ular o'z harakatlari bilan Sovet hokimiyatini mustahkamlash uchun xizmat qiladilar. Shunga qaramay, bolsheviklar o'z hokimiyatlarini mustahkamlashda jiddiy qiyinchiliklarga duch keladi. Buning asosiy sababi o'sha aytib o'tganimizdek, yuqorida ta'kidlab o'tgan Ibrohimbek Laqayev faoliyati, Xurrambek, Davlatmanbek, Salom Kalta, O'tanbek faoliyatlari aynan Sovet hukumatiga qarshi, Sovet hukumatini o'rnatilishdagi jiddiy qarshiliklarga duch kelgan asosiy qo'rboshlar va ular tomonidan Sovet hukumatining o'rnatilishiga qarshi o'zlari tomonidan tuzilgan armiya bilan harakat qilganligi asosiy sabab bo'lgan. Buxoro Respublikasi hukumati Sharqiy Buxoroda jang olib borayotgan Qizil askarlarni oziq-ovqat, yem-xashak, turar-joy bilan ta'minlash kerak edi. Lekin ular bu vazifani uddalay olmadi. Buning ustiga og'ir sharoitda bo'layotgan to'qnashuvlar Qizil askarlarning ruhiyatiga ham o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmadi. Bunda biz O'tanbek faoliyati haqida bevosita to'xtalib o'tamiz. Aynan o'sha bizga eng mashhur bo'lgan Karp ruslarning qo'mondoni va O'tanbek o'rtasidagi to'qnashuv qanday bo'ldi? Davlat tadqiqot materiallaridan shuni olish mumkinki, o'zi asli jarqo'rg'onlik bo'lgan O'tanbek o'sha uning avlodlari bilan bevosita suhbatlar olib borgan jarayonda O'tanbek faoliyatini shunday baholaydi. Aynan Karp bilan O'tanbek o'rtasida shunday kelishuvga erishiladi. O'tanbek tomonidan shunday taklif berildiki, begunoh insonlarning o'limini oldini olish maqsadida o'sha qo'mondon bilan, ruslarning qo'mondoni Karp bilan O'tanbek o'rtasida yakkama-yakka jang qilish taklifi kiritiladi va bu narsaga rozi bo'lgan Karp O'tanbek bilan bu jangga kirishadi. Natijada O'tanbek o'sha Karpni o'ldirishga muvaffaq bo'ladi va ruslar tomonidan O'tanbek faoliyati, ya'ni uning nomini abadiylashtirish maqsadida Termizda Karp maktablari, hattoki ko'chalar va bozorlarni mana shu tilda atay boshladi. Bu narsa bevosita o'sha Sovet hukumatining ruslashtirish siyosati va o'sha mahalliy aholidan chiqqan Abdulla Nabiyev faoliyatlari bu narsa, ya'ni Karpning ulug'lanishiga sabab bo'ldi. Bundan tashqari biz o'sha Qizil askarlarning bevosita Denov bekligidagi qattiq qarshilikka uchrashi, Salom Kalta, ya'ni Surxon vohasi yetishib chiqqan, asl o'zi elboyanlik bo'lgan Salom Kalta faoliyatini ham bevosita ko'rib o'tishimiz mumkin. 150 ta qo'shin bilan Qizil askarlarning faqatgina tunda borib hujum qilishi natijasida Qizil askarlar tomonidan doimiy tahlikada yashaganligini ko'rishimiz mumkin va shuning natijasida Sovet hukumatining Surxon vohasidagi hukumatni o'rnatilishdagi jiddiy qarshiliklarni ko'rib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari Surxon vohasi va Surxon vohasida va Farg'ona vodiysida bo'lgan Sovet hukumatiga qarshi kurashni bir-biriga taqqoslaydigan bo'lsak, quyidagicha taqqoslashimiz mumkin. Bilamizki, o'sha Surxon vohasidagi bu qarshilik harakati 1930-yilda o'sha qonuniy to'xtatildi deyiladi ayrim hujjatlarda. Lekin esa bu narsa 1935, hattoki kichik guruhlar tomonidan 1939-yilgacha amalga oshirilganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'sha bosmachi deb nom olgan ushbu milliy ozodlik harakati qahramonlari bevosita ruslar tomonidan bosmachi deb ataldi. O'sha Sovet hukumati o'rnatilgandan so'ng Sovet hukumati endi Surxon vohasidagi uzoq muddatli hokimiyatni yaratish uchun milliy ziyolilarga qaratilgan qatag'onlik siyosatini amalga oshirganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, qatag'onlik siyosati qanday yo'sinda va qanday bahonalar bilan amalga oshirildi? Bunda bevosita o'sha o'z yeriga, mulkiga ega bo'lgan insonlarni Sovet hukumati tomonidan qatag'on qilish siyosatlari boshlab yuborildi. Qizil armiya qismlarining zo'ravonligi xalq qo'zg'olonlarining boshlanishiga ham sabab bo'ladi. 1921-yil iyun oyida G'arim, Boljuvon, Fayzobod, Ko'lob, Qorategin bekliklar aholisi qo'zg'olon ko'taradi, ya'ni Sovet hukumatiga qarshi. Tub aholining adolat yo'lidagi kurashi Sovet hukumati tomonidan noto'g'ri talqin qilinib, ularning qatnashchilari bosmachilar degan tamg'a yopishtirildi. Bilamizki, o'sha 1930-yildan keyin Sovet hukumati tomonidan qatag'on siyosati amalga oshirildi. Ya'ni o'sha milliy qahramonlarimiz mag'lubiyatga uchragandan so'ng Sovet hukumatiga qarshi kichik guruhlar turli xil joylarda qo'zg'olonlar ko'tarib va Qizil askarlarga qarshi doimiy kurashlar olib bordi. O'sha siyosiy vaziyatdan foydalangan ayrim insonlar Sovet hukumatidagi qarshi kurashish niqobi ostida oddiy xalqni talon-torojlik qilardi. Shuning sababli ham ular bosmachi degan nom oldi xalq tomonidan ham. Sovet hukumati
o'sha oddiy aholini, o'sha milliy ozodlik harakatiga qarshi kurashayotgan Davlatmanbek, Xurrambek, O'tanbek, Salomkalta faoliyatlarini oddiy xalqqa yomonlash maqsadida tunlari oddiy xalq kiyimlarini kiyib, oddiy tinch aholiga bosqinlar uyushtiriladi va bundan ko'zlangan asosiy maqsad qo'llab-quvvatlashlarni nima qilish? Yo'qqa chiqarishdan iborat edi. Bundan tashqari yana bir narsani ko'rib o'tishimiz mumkinki, Surxon vohasida bo'layotgan milliy ozodlik harakatlarini chetdan qo'llab-quvvatlash ham bo'ldi. Bunga biz faqat misol tariqasida aytishimiz mumkinki, Turkiyadagi Anvar Pasha faoliyati. Aynan Anvar Pasha faoliyati ham Sovet hukumatining Surxon vohasida o'rnatilishiga qarshi kurashdagi harakatni qo'llab-quvvatladi va bevosita o'zining brigadasini Surxon vohasiga yuborishga erishadi. Sovet hokimiyatiga qarshi milliy ozodlik kurash natijalari qanday bo'ldi? Aytganimizdek, natija bevosita o'sha qo'rboshlarning mag'lubiyatiga uchrash bilan yakunlandi. Buning asosiy sabablaridan bittasi bevosita Buxoro amirligi tarkibidagi qo'shinda muntazam, ya'ni doimiy bo'lgan tartibning yo'qligi, chetdan qo'llab-quvvatlashlarning uzilishi, oziq-ovqatning yetishmasligi, qurol-yarog'ning yetishmasligi aynan va bundan tashqari qo'rboshlar o'rtasidagi turli xil nizolarning kelib chiqishi ham aynan Sovet hukumatining Surxon vohasi o'rnatilishiga va qo'rboshlar faoliyatining milliy ozodlik harakatining namoyandalarining mag'lubiyatiga uchrashi asosiy sabablardan biri bo'lib xizmat qildi. Bundan tashqari biz birgina Surxon vohasida, ya'ni o'zi mahalliy aholi tomonidan ham Sovet hukumatining qo'llab-quvvatlanishi ham aynan milliy ozodlik harakat namoyandalarining harakatlariga to'sqinliklar bo'lganligi aynan ushbu harakatning mag'lubiyatga uchrash asosiy sabablardan biri bo'ldi. Anvar Pasha va davlat mimpinglarining o'limi milliy ozodlik harakati qatnashchilarining og'ir yo'qotishi asosiy sabablardan biri bo'ldi. Shuni hisobga olib, 1922 yil avgust oyining oxirlari Said Olimxon tomonidan Qabul shahrida turkistonlik muhojirlarning yirik qurultoyi chaqiriladi. Qurultoyning qarori bilan halok bo'lgan Anvar Pasha o'rniga uning yordamchisi Salim Pasha oliy podsho qo'mondon etib tayinlanadi va bu narsa ham bevosita ozodlik harakati, ya'ni milliy ozodlik harakati uchun kurashayotgan bir guruh askarlarning ruhiyatiga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmadi. Surxondaryo okrugida milliy ozodlik harakatini to'xtatish uchun ko'rilgan ijtimoiy siyosiy choralar va milliy kuchlar ustidan o'tkazilgan qatag'onlik to'g'risidagi ma'lumotlar beriladi aynan 3-bobimizda. Arxiv hujjatlarida o'rganish shuni ko'rsatadiki, uncha katta bo'lmagan guruhlar 1931 yil oxirigacha, kichikroq tarqoq guruhlar esa 1935 yilga qadar qarshilik harakatlarini olib boradi. Jumladan 1928 yil 1-17 aprel oralig'ida Amudaryodan Surxondaryo okrugiga Sahat Jumayev, Doniyor Umarov, O'tanbek, Mirza Polvon to'dalari o'tib olib bir qator hududlarga hujum qilishga erishiladi. 9 aprel sanasida o'tar kechasi Chorvoq Korzi qishlog'i yaqinidagi Matskevich boshchiligidagi otryad tog'dan non olish uchun tushib kelgan. Doniyor Umarovning ukasi Safar Umarov qo'lga olinadi. 11 aprelga o'tar kechasi Matskevichning militsiya otryadi Shezarabotskiy qishlog'i yaqinidagi dara ichida Doniyor Umarov va Aliyor Tursatovni qo'lga olishga muvaffaq bo'ladi. Ulardan 2 qilich, 1 nagan to'pponcha, 3 o'qi bilan 4 patrontaj, 256 dona miltiq o'qi va 2 ot tortib olinganligini ko'rishimiz mumkin. Bunday to'qnashuvlar tez-tez sodir bo'lib turdi. Milliy kuchlarni amir amaldorlari, ruhoniylar, yirik boylar va savdogarlar qo'llab-quvvatlar edi. Shu bois ozodlik harakati ishtirokchilari 1929 yilga qadar Qo'qqisdan paydo bo'lib qolar. Qizil askarlar ularni qo'lga ololmay, xunobi chiqqanligini ko'rishimiz mumkin. Oqibatda xalq xo'jaligini tiklash ishlari ancha susaydi. Ya'ni o'sha hukumatning asosiy vazifasi faqatgina o'sha ushbu to'dalarni yo'q qilishga qaratilgan edi. Shuning sababli ham bizga ko'rishimiz mumkinki, faqatgina o'sha oddiy aholining ijtimoiy hayotini yaxshilashga qaratilgan siyosat to'xtab qoldi va buning natijasi oddiy aholi yana Sovet hukumatiga qarshi norozilik kayfiyatlari avj olganligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Qarshilik ko'rsatish harakatining tirik qolgan ishtirokchilari 1930-1930 yillardagi jamoalashtirish va quloqlashtirish davrida qatag'on qilinganligini ko'rishimiz mumkin. Garchi 1927-29 yillarda kolxozlarning tuzilishi ixtiyoriy asosda bo'lishi e'lon qilingan bo'lsa-da, amalda zo'ravonlik yo'lida amalga oshiriladi. Dehqonlarning kolxozlarga chiqishiga yo'l qo'ymaslik uchun repressiv choralar bevosita ko'rib o'tiladi, ya'ni Sovet hukumatı tomonidan. O'lkada Sovet rejimiga qarshi norozilik kuchayib borishi,
Afg'onistonda bo'lib turgan Ibrohimni yana yurtiga qaytishga majbur etdi. 1931-yil 30-martida Amudaryodan o'tib olgan Ibrohimbek Surxondaryo okrugining Bobotog', Denov, Boysun mintaqalarida qizil askarlar bilan janglar olib boradi. Ammo mag'lubiyatga uchraydi va 23-iyunda qo'lga olinadi. 1931-yil aprel iyun oylarida Ibrohimbekka bo'ysunuvchi jangchilardan 19 qo'rboshi, 987 yigit halok bo'ladi. 10 qo'rboshi va 175 nafar yigit qo'lga olinadi. 119 qo'rboshi va 2529 yigit ixtiyoriy ravishda taslim bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan ushbu ma'lumotlar bevosita arxiv ma'lumotlari bilan asoslanganligini ko'rishimiz mumkin. Xulosa o'rnida shuni aytishimiz mumkinki, xulosa qilganda 1926-yildan boshlab Sovet davlati Surxondaryo okrugida aholini ko'chirish siyosatini o'tkazadi. Ko'chirilish jarayonida mahalliy millat vakillari bilan Rossiya, Turkmaniston, Farg'ona vodiysi aholisi, shuningdek harbiy xizmatdan bo'shatilgan askarlar ham tortildilar. Lekin yangi o'zlashtirilgan hududlarni ishchi kuchi bilan ta'minlash bosh asosiy sabablardan biri bo'lgan. Shuning sababli ham Sherobod rayonidagi tog'li qishloqlarda ham quloqlar qilinadi. Ularning mashaqqatli mehnati evaziga yangi paxtachilik rayonlari vujudga keladi. Achinarli tomoni, ko'chirilganlarga yetarli sharoit bevosita yaratilmagan. Shu sabab ularning ko'pchiligi ortlariga qaytib ketadi. Bunga javoban Sovet rejimi ortga qaytgan kishilarni jinoiy javobgarlikka tortib, boshqa joylarga ketishga yo'l qo'ymaydi. Albatta, ommaviy qatag'onlik o'z-o'zidan kelib chiqmadi. 1920-1930-yillarda kompartiya katta siyosiy o'yinlarni ishga solib, bir tomondan milliy kuchlar, mulkdorlar, jadidlar, milliy arbob va xodimlarni ayamay qirg'in qiladi. Ikkinchi tomondan sovetlar tomoniga o'tganlarga umumiy af qilib, bir oz vaqt o'tgach ularni birin-ketin qilishdan o'tkazib turadi. Shuning bilan Sovet hukumatining O'zbekistonda amalga oshirgan milliy kamsitish va qatag'onlik siyosati mavzusidagi taqdimotimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.